Azat Nazar, men Sarvar Usmon. Qozog'istondagi ahvolni, holatni talantarojlik O'zbekistonda mening shaxsiy fikrim bir necha marotaba yuqori. Prezident uning atrofidagilari mana shunaqa egallab turgan lavozimidan foydalanib xalq boyligini, xalq mulkini mana shunday o'z hisoblariga o'tkazish bilan mashg'ul bo'lib kelyapti. Qozog'iston yoki O'zbekiston sanoqli bir guruhniki. Xalqqa hech narsa yo'q. Endi O'zbekistondagi hozirgi muhitga xorijdan hech bir investor kelmadi ham bundan ham keyin kelmaydi. Rossiyani oldiga iqtisodiy jihatdan uning oyog'ini tagiga o'zimizni tashlagan bilan barobar ishni amalga oshirgan bo'lamiz agar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsak. Lukashenkoning ogohlantiruviga javob. Blogerlar faol, hukumat jim. Nega? Lukashenkoning shum niyati amalga oshmasligi uchun hukumat nima qilishi kerak? Jamiyatchi, Qozog'istondagi voqealar va O'zbekiston iqtisodiyoti, eksport, importni diversifikatsiyalash mumkinmi? Shu va boshqa savollarni professor Xidirnazar Allaqulovga bermoqchiman. Assalomu alaykum. Domla, Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev 11 yanvar kuni mamlakat parlamentida qilgan chiqishida bunday dedi. Благодаря первому президенту Ельбасы в стране появилась группа очень прибыльных компаний и прослойка людей богатых даже по международным меркам. Prezident, birinchi prezident Ельбасы тufayli mamlakatda serdaromad kompaniyalar guruhi hamda hatto jahon o'lchovlari bo'yicha ham badavlat kishilar qatlami paydo bo'ldi. U o'z so'zida davom etar ekan, iqtisodiy o'sishdan faqat oligarxlar guruhi foyda topganini qo'shimcha qildi. To'qayev kon sanoati va neft-gaz sektori o'z daromadlarini davlat bilan bo'lishishi shartligini ta'kidladi. Mazkur tarmoqlar Nazarboyevning yaqinlari va uning atrofidagilarga tegishli ekani aytib kelinadi. Prezident shuningdek bojxona, ayniqsa Xitoy bilan chegaradagi bojxonalar ishini tartibga solish lozimligini uqtirdi. Qozog'istonda ko'pchilik bu soha ham sobiq prezidentning qarindosh urug'lari hamda unga yaqin amaldorlar qo'lida ekanligiga ishonadi. Shu paytgacha Nazarboyev va uning yaqinlarining behisob boyligi to'g'risida jurnalistik surishtiruvlardagina so'z bo'lgan edi. Prezident 11 yanvardagi bayonoti bilan 2 yanvarda norozilik to'lqini bejiz ko'tarilmaganini yana bir bor tan oldi. O'zbekiston mana shunday xavfdan xolimi? Yo'q, aslo. Aksincha, O'zbekistonda mana shu xalq boyligini, xalq resurslarini talon-taroj qilish, egallab olish Qozog'istondan bir necha barobar yuqori deb o'ylayman. Mana jahon ommaviy axborot vositalarida prezident va uning atrofida oila a'zolari boyligi o'zlashtirishi qanday sxemalar orqali o'zlashtirilayotganligi va yoki qanday miqdordagi boyliklarga ega bo'layotganligi mana ommaviy axborot vositalarida dunyo jamoatchiligi shu jumladan o'zbek jamoatchiligi o'qib bilib kelyapti. Bularni birortasiga shu bugunga qadar prezident yoki uning oila a'zolari yoki uning atrofidagilardan birorta chiqib e'tiroz bildirgani yo'q. Masalan, mana prezident 2-chi muddatga mana prezidentlik lavozimiga kirishganidan keyin mana uning kuyovi Oybek Tursunov, ya'ni Davlat xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari Botir Tursunovning o'g'li Capital Bankning 50% aksiyasini sotib olganligini mana e'lon qildim. Qayerdan olayapti? Ha? Bu nima? Shunaqa bir betakror, shunaqa bir tadbirkormi? Ha, demak, bizning prezident uning atrofidagilari mana shunaqa egallab turgan lavozimidan foydalanib xalq boyligini, xalq mulkini mana shunday o'z hisoblariga o'tkazish bilan mashg'ul bo'lib kelyapti. Shuning uchun Qozog'istondagi ahvolni, holatni talantarojlik
Özbekistan'da benim şahsi fikrim bir neçe marataba yukarı deyip hesablayman. Domla, Özbekler ham, Kazaklar ham, umuman post-sovet devletler halklarının barchasi 70 yıl sotsializmde yaşap gördü. Sotsializm hamma teng, kambag'allik demay mayli, kamtargina kun kechirishda hamma teng degani edi. Bozor iqtisodiyot sharoitida kimdir boy, kimdir o'ta badavlat bo'lib ketishi tabiiy. Qozog'istonda ham shunday bo'lmadimi? Bu jarayonda qandaydir xatolikka yo'l qo'yildiki, birdan buhron yuzaga keldi. Nima o'sha xato? Birinchidan siz aytayotgan mana bu dala tabaqalanishda bu. Aholining tabaqalanishi bu tabiiy jarayon. Lekin bu tabaqalanish odamlarda mana shu avvalo qobiliyati, talanti doirasida bo'lish kerak. Endi bu qisqa vaqt ichida boylar va bunaqa yirik boylikka ega bo'lganlar va oddiy xalq o'rtasidagi tafovutni, farqni axir raqamlarda qanchaligini bu bir necha nol raqamlaridan ortib ketadi axir tafovut. Mana dunyo mamlakatlarida ayniqsa rivojlangan demokratik davlatlarda mana shu aholini tabaqalanishini olib qaralganda eng yuqori boylikka ega bo'lgan 10% aholi bilan eng kam daromadga ega bo'lgan 10% aholini o'rtasidagi daromad ko'pi bilan 2 3 4 martaga farqlanadi. Bizda bu farqlar o'ta cheksiz bo'lib ketgan. Bir tomonda xorizorlik xalqda. Ikkinchi tomonda barcha boyliklar. Ya'ni Qozog'istonda ham, O'zbekistonda ham, Qozog'iston yoki O'zbekiston sanoqli bir guruhniki. Xalqqa hech narsa yo'q. Endi siz aytayotgandek, nimaga bu kelib chiqdi? Kelib chiqdi mana Qozog'istondagi holat. Ne ikki jihatdan qarash kerak deyman. Birinchidan qozoq xalqining ommaviy norozilik chiqishlari bu tabiiy kelib chiqdi. Ya'ni Qozog'istonda mana shu korrupsiya avj oldi. Xalq boyligini talon-taroj qildi. Yirik tarmoqlarni oilalar, klanlar egallab oldi. Mana neft, gaz, metallurgiya va boshqa-boshqani. Xalqqa hech narsa qolmadi. Xalq kundan kunga ahvoli ayniqsa so'nggi 10 yilda tirikchiligi, moddiy ahvoli yomonlashib bordi va qozoq xalqining oylik mana daromadi aksariyatini 100 dollarga qadar tushib qoldi. Buni xalq axir Qozog'iston yer osti, yer usti boyligi jihatidan, nafaqat hududi jihatidan, markaz nafaqat Markaziy Osiyoda, umuman ko'pgina davlatlar ichida eng resursga boy mamlakat. Mana biz bir yilda 1 million tonna neft ishlab chiqarsak, neft mahsulotlari, ular 92 million tonna ishlab chiqaradi. Neft mahsulotlari zahrasi bo'yicha dunyoda 12-chi o'rinda. Buni qozoq xalqi ko'rdi va mana shu ularning kundan kunga turmushi, ahvoli og'irlashib borayotganligining asl sababi siyosatda ekanligini, siyosiy tizimda ekanligini, hokimiyat xalqniki emas, bir guruh klanlarga egallab olganligini bildi va g'azabini mana shu tabiiy ravishda 2 yanvar kuni xalqning tinch norozilik namoyishlari kelib chiqdi. Ya'ni masalaning 2 jihati bor. Albatta har qanday avtokratiya, diktaturada mana ichkarida klanlarning hokimiyat uchun kurashi ketadi. Endi mana shu hokimiyat uchun klanlar o'rtasida men kurash ketdi va barcha mana shu yerga terrorist deyapti, boshqa deyapti. Albatta bu elementlarni oddiy xalq tashkil etgan yo'q. Domla, buni o'sha hokimiyat uchun kurashayotgan klanlar qildi va bugungi kunga kelib terrorist mana u yoki bu deb tinch namoyishchilar
ya ağdarış bilen maşgul bola yaptı hesablayım. Domla, bayroq o'sha aholining eng boy va eng kambag'al qatlami orasidagi farqning o'ta kattalashib ketganini haqida gapirdingiz. Ana o'sha farqni qisqartirish uchun nima qilish kerak? Baqarang. Bugun ommaviy axborot vositalarida kechami ko'rdim. Qozog'istondagi 6 milliarderni beryapti nomi bilan. Va ularının toplagan boyligi 4.5 milyar dollar her birininki. Şu cümleden 5. orunda sabık prezident elbaşı Nazarbayev'nin Dariqa isimli kızı neyti yaptı ki 3 milyar dolardan artık. Kayırdan aldı bu boylikler? Kayırdan aldı? Endi demek aholi o'rtasida bir adolatli, tabiiy, ularning iste'dodidan, qobiliyatidan va mana shu kelib chiqadigan tabaqalarish bo'lish kerak. Bozor iqtisodiyoti, bozor xo'jaligi hammaga teng imkoniyatlar berish kerak. Lekin bu teng imkoniyatlardan hamma qonun doirasida, qobiliyatidan kelib chiqib foydalanish kerak. Endi u yerda bu yol bilenmez de korrupsiya bilen. Demek ne makliş gerek? Kazakistan'daki iktisadi, Kazak elinin iktisadi ahvali turmuşunun yamanligi muamma iktisadinin özü deyemez. Siyasi tizimde, bana şu Kazakistan'da teşkil topgan 30 yıllık diktatura avtokratiyası da ve mana şu siyasi elite, Kazak, mana şu hakimiyetten, koledeki hakimiyetten faydalanıp, Kazak halkının barcha boyligini bugün egallik qilib turibdi, istegen variant ve şekilde, xohlagan tarzda ular özleştirip kelyapti. Çünkü nima qilish kerak? Tabii. Mana endi keling. Qozog'istondagi voqealar ve O'zbekiston iqtisodiyoti xavfsizligi masalasiga o'taylik. Ma'lumotlarga qaraganda Qozog'iston eksport qiladigan bug'doy ve unning yarmidan ko'pi O'zbekiston hissasiga to'g'ri keladi. Qozog'istonning neft eksportida ham O'zbekistonning o'rni yuqori. Mustaqil davlatlar hamdo'stligida qozoq neftini eng ko'p iste'mol qiladigan aynan O'zbekiston ekanligi aytiladi. 11 yanvar kuni ba'zi mahalliy nashrlar Qozog'istondagi voqealar oqibatida O'zbekistonga go'sht olib kirishda uzilishlar boshlangani haqida yozdi. Qozog'istondagi voqealar O'zbekistonga importnigina emas, O'zbekistondan eksportni ham xavf ostida qoldirdi. Mana shunday vaziyatda tishni tishga qo'yib chidab turish kerakmi yoki eksport importni diversifikatsiyalash mumkinmi? Balki janubga dengizga chiqish harakatlarini kuchaytirish kerakdir. Bilesin mi? Ya biz doğru. Export, import bizni taşkı savda aylanmamız bugünkü günde bana 38 milyar dolarını teşkil etti. Şu taşkı savda aylanması da biz 7 milyar dolardan köprak selbi saldaki egemiz. Yani biz olay etken importimizga nispeten çıkarayetken eksportumuz 7 milyar dolardan kamroqni teşkil etti. Demek bir yurda taksillik, defisit var. Elbette. Bunun için diversifikasiya kılış için birgine iqtisodning özüde çora tedbirlerini kollaş orkalı amalga aşırıp bu meydan kaçan ki bu erkinlik bulmuş. Mamlakatda shunday islohotlarni amalga oshirish kerakki, birinchi navbatda ijtimoiy sohadagi siyosiy mana shu islohotlarni amalga oshirib ishlab chiqaruvchilarga, ya'ni xorijdan tovarlarni import qilib oluvchi, ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarga va xorijga eksport qiluvchi tadbirkorlarga, fermerlarga, ishlab chiqaruvchilarga erkinlik berish kerak. Shunda diversifikatsiya bo'ladi. Bu diversifikatsiya deganingiz mana
düşünce verip gitsek, o şey export, importta yenge yenge yönelişlerini cari kılış. Cari kılışını izlep topuş gerek. Bugünkünde cihan bozarı nihayette o şey mehnet taksimatı kebi egellep olinge. O cihan bozarıge kirip barışımız gerek. Hazır ki korrupsiya bilen biz kayırge kirip baralamız. Hama tamamını korrupsiya buğup izip turgan bir şaraitte. Cünün için biz iktisadımızını saf, bana hazır ki saf iktisadi çara, tedbirler, hatta islahatlar bilen onlar almayınız şu cümleden. Export, importimiz deyen vaziyetini onları almayınız. Bunun için memleket ne? O şey iktisadi, sahada erkinlikte temelleydigen siyasi islahatlarını ötkeziş gerek. Gepim şükür sizinle. Savalizge umuman iktisadi bizge ahval. Halkın iktisadi ahvalı yamanlaşıp buradı bina varın. Export, importimizde hem ahval yakşilenmeydi degen fikirde mi? Ne makliş gerek yakşilaş için? Yakşilaş için ne makliş gerek? Bizde bana iktisadi erkinlikni berish kerak avvalo. Mana sizda tadbirkor, men deylik yoki boshqa tadbirkor o'zimizdagi bu qobiliyatni yuzaga chiqarish uchun bizga muhit sharoit bo'lish kerak. Ya'ni erkinlik sharoiti bo'lish kerak. Bozorlarga kirib borishga davlat o'zining shunday chora-tadbir siyosati orqali bir muhit yaratish kerak. Bizni hukumatimiz bunday muhitni yaratish bilan band bo'layotgan yo'q axir. Prezident 5 yildan beri prezident 5 yildan beri aynan shu haqda gapirib kelmayaptimi? Gapirish bitta, lekin gapdi gapirish degani bu amalda ishlagani emas-ku axir. Prezident mana kambag'allikni qisqartiramiz va boshqa-boshqa va'dalarini mana Prezident saylovi oldidan viloyatlar bo'ylab jamoatchilik oldida e'lon qilib keldi. Qani mana 3 oy bo'layapti. Qani shu yo'nalishdagi harakatlar. Mana tirikchilik, ya'ni kambag'allik chegarasini belgilabdi. 498 so'm. Bu degani 45-46 dollar degani. Axir bu şu kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan berilgan va'dalarni shu yo'l bilan bajarib bo'ladimi axir? Bizni iqtisodimiz hozirgi siyosat bilan hukumatning yurg'izayotgan siyosati bilan aslo o'ngarish, siljish sari qadam tashlashni ta'minlay olmaydi. Shuning uchun hozir biz boshi berk ko'chani oxiriga kelib qoldi. Bu ko'chadan hozir chiqadigan biror bir davlatning tadbiri ham yo'q, siyosati ham yo'q. O'sha boshi bir ko'chadan chiqish uchun qo'yiladigan qisqa bir tezis shaklida ayting, dastlabki 3 ta qadam qanday bo'lish kerak? Chiqish uchun nag'arang. Men ilgari ijtimoiy tarmoqda bir aytdim. Iqtisodiy sohani hozirgi olib chiqish uchun bunga resurs kerak. Uning 4 kanali bor. 4 kanali ham bekilgan. Yo'q kanal. Ya'ni xorijdan investitsiya ham kelmaydi. Bundan keyin xorijiy moliyaviy tashkilotlari, Jahon banki, Xalqaro valyuta jamg'armasi, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa rivojlanish kabi banklar mana bu prezident saylovidan keyin mana shu saylovni deyarli tan olishmadi, muxolifatsiz, raqobatsiz o'tdi deyishdi. Demak, kreditlarni endi cheklaydi, bermaydi deb fikrdaman.
Endi O'zbekistondagi hozirgi muhitga xorijdan hech bir investor kelmadi ham bundan ham keyin kelmaydi. Mamlakatning ichkarisidagi kanal mana shu kreditlar narxi o'ta qimmat, uni ola olmaydi hozirgi tadbirkorlar, kichik o'rta bizneslar. Chunki ularning xarajati shu qadar yuqoriki, tan narxi tovarini. Bu olayotgan kreditni faizi onu qaytarishini ko'rayotgan rentabillik bilan ta'minlay olmaydi. Bu budjetning o'zi taqchil. Endi bitta 5-chi manba bor. U xalqdan o'g'irlangan, xalqdan olingan va xorijdan mamlakat ichkarisiga joylashtirilgan mana bu korrupsionerlar egallab olgan boy, o'sha katta boylik. Uni qaytarishning imkoni yo'q, qaytarish uchun mamlakatda demokratik bir jamiyat qurishga kirishilsa bu mablag'larni qaytarishga va xalq manfaati yo'lida ish o'rinlari yaratish yo'lida ishlatishga shart-sharoitlar hozirlanadi. Demak, birinchi navbatda mana shu bizni aholi xalqimiz ezib ruhiyati yanchib tashlangan. Xalqda ruhiyatini ko'taradigan İçki kayfiyatını kotaradı. Belli bir entuziyazmını yüzeye keltiradigan islohotni ijtimoiy sohaga amalga oshirib yangi energiya olib kirish orqali odamlarning kuch, g'ayratli, shijoatliga aylantirib iqtisodga ta'sir qilish kerak. Bu bir. Ikkinchisi, biz mana Haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasi tuzilish jarayonida mana Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tishda dasturimizni berib qo'yibmiz. Shu yerda Takayev shuni e'lon qilgan, To'qayev shuni aytganligi uchun aytayapman. Biz aytganmizki, milliy resurslardan mana yer usti boyliklaridan bitta milliy fond yarataylik. Shu milliy fond bu bir taqsimotda odamlarda bir adolatni ta'minlaydigan, sog'liqni saqlashni mana o'sha kam bepul darajada ta'minlaydigan ta'limni, masalan, mana shu nochor kambag'al qatlamni qo'llab-quvvatlashga va hokazaga sarflaydigan bir umummilliy fond tashkil qilaylik. Bu umummilliy fondda hammaning hissasi bo'lsin. Tabaqalashgan soliqlarni joriy qilish orqali mana shu boy badavlatlarning daromadlarini bir qismini soliqlar orqali olib ham milliy fondga o'tkazaylik. Bu milliy fond hukumatda ixtiyorida emas, umuman jamiyat ixtiyorida, jamoatchilik ixtiyorida va nazoratida shaffof bo'ladigan mana milliy fond yaratishdi. Adolatga qaratib ta'minlashga qaratilgan. Shu bizning dasturimizda turibdi. Bugun Qozog'iston prezidenti To'qayev ayni biz dasturimizda yozma holatda Adliya vazirligida turgan g'oyani mana bugun aytdilarki, ya'ni sotsial adolat jamg'armasini tuzdik. Bunga barcha resurslardan renta o'tadi, boylar boy badavlat milliardlardan o'tadi deb men buni axir bu g'oyani dasturimizda biz qachon biz Adliya vazirligiga 2000 domla domla bu ikkinchi qadam, endi uchinchisini ayting, ha. Keyin boshqa mavzuga o'tamiz. Ikkinchi qadam bizda hozir ichki moliyaviy resurslar mana shu aholiga kayfiyatini, ruhiyatini, milliy entuziyazmini ko'tarsak, ichki resurslarni hammasini xalqimizni o'zi safarbar etadi. Biz shunday mamlakatda bir investitsion jozibadorlikni ta'minlaydigan shunday muhit yaratishimiz kerakki, islohotlar orqali dunyoda yaratilayotgan yalpi milliy mahsulot 83-84 trillion dollar bir yilda. Shuni 25-30% qayta investitsiya qiladi, lekin bu investitsiya O'zbekistonga 1 dollar ham kelmayapti. Shunday muhit yaratish orqali biz mana shu xorij investitsiyasi kreditlar shaklida emas, to'g'ridan-to'g'ri
doğru. Teknika, teknolojiya şekli davva tadbirkorlar özünün mablağları bilen geliş degen muhitni yaratışımız gerek. Men hazır Xitoyda mana pam bütün g'arb ko'plab investorlar mana chiqib ketdi va chiqib ketyapti hozirgacha. A shular qayerga olib boryapti investitsiyasini? Mana Vietnamga olib bordi, Kambodjaga olib bordi. Nega biz shu imkoniyatdan foydalanmadik bugunga qadar? Mana 3-chi yo'l mana shuni men taklif qilgan bo'lar edim. Tushunarli. Aziz tomoshabin, bu ozodlikning ozod nazar ko'rsatuvi. Men Sarvar Usmon, bugungi suhbatdoshim iqtisodiyot fanlari doktori professor Xidirnazar Allaqulov. Mana endi Lukashenkoning bayonotiga to'xtalish mavridi keldi menimcha. Уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. Если эти уроки не будут извлечены по нашей информации, а это уже вы видите там на месте, их взгляды в том числе брошены и на Узбекистан. Belarus prezidenti bayonoti yangrashi bilanoq o'zbek jamoatchiligining ijtimoiy faol qatlami unga o'z munosabatini bildira boshladi. Munosabatlar mazmuni deyarli bir xil. Janob Lukashenko noma'qul buzoqning go'shtini yeb qo'yibsiz degan ma'noda. Shu o'rinda Belarus rahbarining bayonotidan bexabar qolganlarga o'sha bayonot nima haqdaligini eslatib o'tay. Keyin suhbatni davom ettiramiz. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga kiruvchi davlatlarning 10-yanvar kungi onlayn sammitida Belarus prezidenti Lukashenko Qozog'istondagi voqealarni nazarda tutib, ko'p gapirilgan saboqlarni eng avvalo O'zbekiston chiqarishi kerak. Agar bunday saboqlar olinmasa, bizdagi ma'lumotlarga ko'ra ularning diqqati birinchi bo'lib O'zbekistonga qaratiladi, dedi. Belarus prezidenti ularning der ekan RIA Novosti'nin haber kılışça Kazakistan'daki bohranını uyuşturgenlerden nazarda tutgan. Lukashenko'ya göre ular taşkı küçlerdir. Taşkı küçler Uzbekistan'daki vaziyatını ham izden çıkarışı mümkün onun fikriçe. Ularning nigohlari Uzbekistan'da ham karatılgen dedi Lukashenko. Belarus'ta bo'lib o'tgan so'nggi prezident saylovidan keyin fuqarolik jamiyati faollariga nisbatan repressiyalar boshlab yuborgan. Legitimligini jahon hamjamiyati tan olmayotgan Lukashenkoning bu bayonotiga domla siz ham ijtimoiy tarmoqlarda o'z munosabatingizni bildirishga ulgurdingiz. Xalqni hukumat bilan bir bo'lishga chaqirdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Shu bugun ko'rsatuvimiz davomida ham o'sha chiqishingiz mazmunini bir qisqa aytib bersangiz. Keyin savolim. Va birinchidan Lukashenkoning bu chiqishi bizga to'g'ridan to'g'ri ta'sir xalqimizning ichida vahima ana shunaqa bir qo'rqinchni hosil qilyapti va bizning ichki ishimizga aralashyapti. Bu qanaqa degan gap? Bu biror bir dunyo diplomatiyasida bunday harakatni hech kim amalga oshirmaydi. Agar haqiqatdan bizning prezidentimiz Mirziyoyevni shu qadar hurmat qiladigan shaxs sifatida bunaqa juda shunaqa bir ma'lumotlarga ega bo'lsa o'zining mana o'sha davlat xavfsizlik xizmati kanallari orqali bizni kerak yoki mana shu Mirziyoyev bilan uchrashuvlarda aloqada o'zi mana shunaqa bizda shunaqa ma'lumotlar bor deb aytish kerak biror bir davlat rahbari ommaviy tarzda axborot vositalari orqali anaqa bizda endi navbat o'sha terroristlarni hujumi O'zbekistonda bo'ladi deb hech qachon aytishga haqqi yo'q. Shuning uchun bu men shunday fikrdamanki, mana ularni o'sha ODKB ya'ni kollektiv xavfsizlik tashkilotiga azod davlatlarning rahbarlarini o'sha navbatdan-navbat so'zga chiqishini kuzatdim, u Putindan oldin chiqdi. Va men shunday fikrga keldimki, bu mening shaxsiy fikrim, bu Lukashenkoning gapi emas, bu Putinning gapi. Putin bilan mana shu Putinning fikrini va Putin Lukashenko orqali bayon etyapti. Ya'ni
Соңғы вақытта жамаатшылыққа сіремеске Россия, Кремль, Өзбекстанды Евразия иқтисоди блогыға, ittifoqiga алып кірішке қаттық ұрынып келді япты. Чүнкі Өзбекстан Мәркәзі Азиядағы мана шу аҳолиси жиҳатидан ҳам, яъни нуфус жиҳатидан эң катта давлат. Энди мана бу Қазақстандағы воқеалар аҳолининг тинч намоишлари муносабати билан мен яна шундай фикрга келдимки, демак, Ўзбекистонни нафақат Евразия иқтисодий иттифоқига, балки ОДКБга ҳам олиб киришга босим ўтказиб бошлайди. Мана шуни улар публишни, яъни оммавий тарзда Лукашенко билдириб қўяпти. Мана шу яъни Ўзбекистонга rahbariyatiga bosim o'tkazyapti. O'zbek xalqining ichida qo'rquvni, vahmani hosil qilishga qaratayapti. O'ta. Domla. Demak, butun o'zbek jamoatchiligi siyosiy elita qoralashi kerak. Xo'p, demak, O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga ham, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga ham qo'shilmasligi kerak. Shundaymi? Sizning fikringizcha? Bilasizmi? Mana men qatiyan inson sifatida mana shu O'zbekistonni bitta fuqarosi sifatida men qarshiman. Gap shundaki, agar biz Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsak, iqtisodimiz batamon bankrot bo'ladi. Bizdagi lekin domla, to'xtang. Siz shunaqa deyapsiz-ku, lekin shu topda o'zbekning uzoqning bug'doydan yaqinning somoni yaxshi, uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi degan matallarini eslayotganlar bor, siz bilan g'oyibona bahsga kirishayotganlar bo'lishi mumkin. Ularga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Albatta, u insonlarni tushunish kerak, ayniqsa mana Rossiyada, Qozog'istonda ishlab yurgan mehnat muhojirlarini tushunish kerak. Ularda mana insonning joriy, bugungilik, ertangi manfaatlari bor va uzoq muddatli uzoq manfaatlari bor. Agar o'sha Rossiyada ishlab yurgan mehnat muhojirlari manfaati nuqtai to'lovlar, patent to'lovi arzon bo'ladi, bizga sharoitlar yaratiladi, Rossiyada erkin yuramiz deydi. To'q. Bu qaysidir jihatdan o'rinli, lekin mustaqil davlatchiligimiz qanday holatga tushishini ular tasavvur ham qilisha olmaydi. Biz agar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsak, iqtisodiy jihatdan batamon bankrot bo'lamiz. Nima uchun? Mana qarang, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilamiz desin bizni rahbariyatimiz, Rossiya rahbariyatiga, lekin bizni bitta shartimiz bor. Mana shu o'zlaringni, rubllaringni shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida yagona, hamma o'sha ittifoqdagi azod davlatlar uchun yagona valyuta qilasizlar desinchi, ko'nadimi yo'qmi? Hech qachon ko'nmaydi. Mana men aytdim, so'm kiritilgan 94-yildan buyon bugunga qadar so'mning devalvatsiyasi, ya'ni qadrsizlanishi 1800 martani tashkil etdi. Foizda olganda 180 ming foizga qadrsizlandi. Endi bizda tashqaridan olayotgan importimiz o'ta qimmatlashib, kichik o'rta biznes korxonalarini ishlab chiqarish mahsul tovarlarini tannarxi nihoyatda oshib ketdi. Biz biror bir na Qozog'iston, na Rossiya korxonalari bilan hech hozirgi holatda biz raqobatlasha olmaymiz. Bizdagi korxonalar batamom sinib bankrot bo'ladi. Ya'ni biz Rossiyani oldiga iqtisodiy jihatdan uning oyog'ini tagiga o'zimizni tashlagan bilan barobar ishni amalga oshirgan bo'lamiz agar Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilsak. Qolaversa. Tushunarli, domla. Boyadan beri o'sha Lukashenkoning, Belarus prezidenti Lukashenkoning kechagi bayonotiga munosabat bildirdingiz.
Keçeden beri bir qator faal blogerler, cemaatçilik faalları ham münasebet bildirdi. Bayrağı aytdim, rasmi münasebet yok hazırca. Her halde men ko'rganim yok. Nega shunday? Nega? Toshkent Belarus prezidentining bayonotiga hozircha munosabat bildirmadi. Mening fikrim, demak bizning hukumat ham Lukashenkoning bayonoti bu Putinning gapi ekanligini yaxshi bilishadi deb hisoblaydi. Shunday sharoitda bizda mustaqil tashqi siyosatni yurg'izolmaymiz biz. Biz Kremlga, Putinga tobi qaramiz axir. Undan so'rab ruxsat qilgan ishlar bo'yicha siyosat yurg'izamiz. Shunday sharoitda bizni hukumatimiz Lukashenkoning bu bayonotiga keskin javob berish kerak. Keskin javob berish uchun hukumatda bir jur'at bo'lish kerak. Jur'at bo'lish uchun xalqqa tayanib xalq bilan bir bo'lish kerak. Jur'at yo'q deb hisoblayman. Agar jur'at shu jumladan endi masalaning yana bitta jihati qiziqtiryapti. Keyingi kunlarda O'zbekistondan ba'zi blogerlardan tashvishli xabarlar kelyapti. O'sha Qozog'istondagi voqealarni yoritgani uchun o'sha mahalliy ma'murlar bir ogohlantirayotgani, qo'rqitayotgani, javobgarlikka tortish bilan qo'rqitayotgan to'g'risidagi xabarlar keldi. Biz bu haqda xabar qildik. O'zi umuman mana shu vaziyatdan xabaringiz bormi va umuman Qozog'istondagi voqealarning O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida, davlat axborot vositalarida yoritilishi haqida nima deysiz? Aytishim kerakki, televizordan odam ko'rganda bir ma'naviy bir oziqa olish kerak. Shunday holatlarni men o'zimda hissetmaganligim uchun televizor ko'rmay qo'yganimga kamida 2 yil bo'ldi. Endi bu Qozog'istondagi aholini tinch namoyishlari bilan bog'liq hodisa voqealarini yoritish yoritilyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Agar ijtimoiy tarmoqlardagi mayli o'sha chiqishlarda postlarga e'tibor qilsalaringiz, nihoyatda ko'p sharhlar yozilyapti. Haqiqiy o'zbek jamoatchiligining Qozog'istondagi hodisalarga munosabati sharhlarda turibdi. Sharhlardagi fikrlar xolis. Haqiqiy o'zbek jamoatchiligining fikrini aks ettiradigan fikrlar deb hisoblayman. Endi bizda o'sha azaldan shundayki, u yoki bu qo'shni mamlakatlarda yoki uzoqroq mamlakatlarda shunday aholining namoyishlari, tinch namoyishlari, hatto g'alayonlar bo'lsa bizni ommaviy axborot vositasi narsani go'yoki ko'rmaydi, eshitmaydi. Va mamlakat ichkarisidagi ayniqsa mana shu davlat byudjeti hisobidan, xalq hisobidan moliyalashtiriladigan ommaviy axborot vositalari lom-lom demaydi. Buni bilan men nima demoqchiman? Nega? Qo'rqadi deb hisoblayman. Mumkin qadar shu informatsiyalarni shu axborotlarni tarqatmasiz tarqatuvchilarni zudlik bilan shu yo'lini kesish mana shunday tadbirlarni amalga oshiradi. Nima? Maqol bor. Oyni etak bilan yopib bo'lmaydiki bugungi kunda bu internet olamida barcha dunyoni qaysi chekkasida bo'lmasin bo'layotgan voqealarni jamoatga eshitishga, xabardor bo'lishga imkoniyatiga ega. Rahmat domla. Suhbat uchun sizga katta rahmat. Qozog'istondagi voqealar, ular bilan bog'liq O'zbekistonga oid masalalar yuzasidan professor Qidirnazar Alaqulov bilan suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon o'tkazdim. Ko'rishguncha.